Agar shuncha mish-mishlardan keyin ham Ronaldu islomni qabul qilmasdan Yevropaga qaytib ketsa, unda uning muxlislari shuncha payt chiranib gapirishgani qayoqqa ketadi? Agar sizga futbolchining musulmon bo'lishi shu qadar muhim bo'ladigan bo'lsa, unda o'zingizni qiynamasdan shartta musulmon futbolchiga muxlislik qilib qo'ya qoling. Masalan, Dembele, Salah, Ryudiger yoki Yamal. Ular 100% musulmon va bu haqida hech qanday yolg'on to'qib chiqarishning zarurati ham yo'q. Ularning ba'zilariga islomga kelish uchun arab diyoriga borish ham shart bo'lmagan. Ma'siyatga botgan Yevropaning o'zidayoq hidoyat topishgan. Shundaylarning biri esa fransiyalik Frank Riberi. Frank Riberi 2013-yilda yutmagan kuboki qolmagan va oltin to'pga asosiy da'vogar bo'lgan. Va topingchi, o'sha yili undan kim oltin to'pni tortib oldi? Cristiano Ronaldo. Yana bir to'qima xabarlarga ko'ra, Ronaldu ma'lum bir guruh toifalarni qo'llab-quvvatlamagani uchun unga oltin to'pni berishmasmish. Bu ham fake xabar, bunga e'tibor bermaymiz, lekin ularning fikrlashidan kelib chiqadigan bo'lsak, Ronaldu o'sha kimsalarni qo'llagani uchun o'sha yili yaqqol favorit bo'lgan, buni ustiga musulmon bo'lgan Riberidan oltin to'pni olib qo'ygan bo'lib chiqadimi?